Ayzalim, kichkintoyim. Chiqib ol, adangga kel. Qarang. Peshonasi ko'karibdi. Nima bo'ldi, yiqildimi? Bitta ko'ring. Qani, bo'ldi, man doktorga qilaman. Doktor kelgungacha man surib qo'yaman-da. MRTga olib bormasak bo'lmaydi shekilli. Bolaga qaramaysanmi? Endi bizani farzandimiz bor, sal mas'uliyatliroq bo'lgin, xo'p? Mani kechir, bolam. Senga e'tiborsiz bo'lib qoldim. Sani sog'lig'ing biz uchun hamma narsadan muhim. Alpomish! Jigar! O'rtoq, yaxshimisan? Ozib qolibsanmi? Sen yomon qarashyaptim deyman. Necha pampers ketdi? Pampersdan qolibdi bu qaraga. Zo'rmisan, ketsan biza bilan? Bizani davr keldimi deyman, a? Seni qanchalik kutdim. Oqil, Alpomish ko'tar, ketamiz. Ketdik, Alpomish. Ey, to'xta. Endi adam tinch qo'ylaring. Sanlar bilan oramiz ochiq. Voy. Biza bilan ketmaysanmi? Oilam mani tanladi. Man ham pul emas, oilamni tanlayman. Haqi? Noto'g'ri ish qilamiz, o'rtoq biza. Biz ham to'g'ri tanlov qilishimiz kerak. Oilani tanlashimiz kerak. To'g'ri aytyapsan. 47, 48, 49, 50. Haqi? To'g'ri tanlov qildingmi, o'rtoq? Franklin mani dodammi? Ha? Sani ham dodingmi? Xo'p, Ha, bo'ldi, bizni oilani tanladi u. to'g'ri lekin. Aka, yuramizmi? Pistoletim qani, man pistoletim ber, otaman hozir. Man jonimga tegib ketdi. Qayerga boramiz? Svetoforgacha deb senga necha marta aytdim. 2 kun oldin ham shunaqa edik, aka. Ma, qisib ket. Qisib ket. Svetoforgachami? Ha. Aka! 50, 51, 52.